Xonadon sotib olmoqchisiz, lekin ishlab topadigan pulingiz bunga imkoniyat bermayaptimi? Bezovtalanishga aslo hojat yo'q. Buning yechimi allaqachon mavjud. Ushbu videoni ko'rib, sizga nafaqat orzuingizdagi uyni xarid qilishda, balki mablag'larni foyda bilan investitsiyalagan holda o'zingizni passiv daromad bilan ta'minlashda yordam beradigan Robert Kiyosakining chizmasi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Siz Nurli Media kanalidasiz. Tezroq obuna bo'ling va biz bilan birgalikda moliya olamining sirlaridan xabardor bo'ling. Kiyosakining ko'chmas mulkka hissa qo'shish yondashuvining asosiy mohiyati nimadan iborat? O'z tajribasidan kelib chiqib, Robert ko'chmas mulkni bankdan qarzga olingan mablag'ga xarid qilib, uni kredit bo'yicha oylik to'lovlarini hamda ko'chmas mulk bilan bog'liq qo'shimcha xarajatlarni qoplaydigan narx bo'yicha ijaraga berishni tavsiya qiladi. Mana shunday pul oqimini shakllantirgan holda siz ko'chmas mulk o'z-o'zini qoplashga erishasiz. Ko'chmas mulkka investitsiya kiritish natijasida birdan 4 ta daromad turiga ega bo'lasiz. Ijaradan daromad, amortizatsiya, qiymatning oshishi va soliq afzalliklari deb yozadi Kiyosaki o'zining Ko'chmas mulkka investitsiyalar qilish nomli kitobida. Bu yondashuv biroz xatarli, chunki dunyodagi turg'un bo'lmagan iqtisodiyot sharoitida murakkabliklar kelajakda aks etadi. Dollarning kursi doimiy ravishda oshib bormoqda. Milliy valyuta esa doimiy ravishda default yoqasida turibdi. Kelajakda shunday vaziyat yuzaga kelishi mumkinki, siz bankdan foiz ostida olgan pullarni to'lashda qiynalishingiz mumkin. Lekin siz barcha tavakkalchiliklarni hisobga olib, Kiyosakining chizmasiga aql bilan yondashsangiz, unda muvaffaqiyatga erishib, boyib ketishingizning ehtimoli juda katta. Demak, keling birgalikda Robert Kiyosaki usulining asosiy prinsiplarini ko'rib chiqamiz. Keyin esa ma'lum misollar asosida ulardan foydalanishga harakat qilamiz. Robert Kiyosaki ko'chmas mulkka hissalar kiritishni $300 miqdoridagi boshlang'ich kapitaldan boshlagan edi. Bugungi kunda unda ko'chmas mulkning o'zida 100 ortiq millionlab dollarlar ishlab topishga muvaffaq bo'ldi. Bunday muvaffaqiyatning siri nimada? Kiyosaki o'z mablag'larini minimal miqdorda kiritgan holda ko'chmas mulkda pul ishlab topish imkoniyatini beradigan formulani o'ylab topgan va hayotga tatbiq qila olgan inson bo'ladi. Bugungi kunda yangi qurilgan uyda xonadonni bir nechta usul bilan xarid qilish mumkin. Kreditga, muddatli to'lov, ipoteka asosida bankdan olingan qarz mablag'lari va 100% to'lov evaziga. Kiyosakining usuliga muvofiq eng to'g'ri usul bo'lib, turar joy yoki tijorat ko'chmas mulkini kreditga to'liq qiymatini to'lagan holda sotib olish hisoblanadi. Shunday qilib siz qurilish pudrat tashkilotidan xonadonni bepul tarzda xarid qilish hamda bunday turdagi investitsiyalardan foydani cheklanmagan holda olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biroq janob Kiyosakining ushbu fikrini aslida tahlil qilish natijasida biz sobiq sovet hududlarida bunday sxema har doim ham ish bermaydi degan xulosaga kelishimiz mumkin. Bizning davlatlarimizda ipotekani olish uchun birlamchi to'lovning ma'lum miqdoriga ega bo'lish kerak. Bunda sizning kredit investitsiyalaringizdan daromad tushishi cheklanadi. Ijara uchun mo'ljallangan ko'chmas mulk obyektlariga ipoteka aslini olganda marginal savdoga, ya'ni qarz mablag'lari asosida amalga oshiriladigan savdoga. Bundan tashqari, bunday turdagi omonatlardan kelgan daromad umumiy qiymatga bo'lgan xususiy pul mablag'larining hissalaridan kam bo'ladi. Bugungi kunda bu vaziyatdan chiqishning real imkoniyati mavjud. Ayrim moliyaviy muassasalar shartnomani imzolash muddati davomida odam umuman hech qanday pul mablag'lariga ega bo'lmagan taqdirda ham ipotekani taqdim etishadi. Shunday tarzda siz Kiyosaki usulini hayotga tatbiq etishingiz mumkin. Faqat aytib o'tish kerakki, bunday bitimdan yillik foizlar ancha yuqori qiymatga ega bo'ladi. Kiyosakining usulini ma'lum bir misolda namoyish qilishimizdan oldin esa siz kanalimizda yana turli videolarimizni ko'rishni istasangiz, ushbu rolikka like bosishingiz muhimligini eslatib o'tmoqchi edim. Demak, sxemani ko'rib chiqamiz. Raqamlar shartli ravishda olingan. Obyektning narxi 140 ming. Rasmiylashtirish uchun ketadigan xarajat 10 ming. Birlamchi to'lov 40 ming. Xarajatlar 10 ming plus 40 ming 50 ming. Kredit 140 ming minus 40 ming 100 ming. Kredit muddati 100 oy. Kredit stavkasi oyiga 1%. Kredit bo'yicha to'lovlar quyidagicha. Birinchisi, bu kredit asosi. Kredit miqdorini uning muddatiga bo'lamiz va oyiga 1000 ga ega bo'lamiz. Keyin foizlar keladi. Kreditni uning stavkasiga ko'paytiramiz va oyiga 1000 ga ega bo'lamiz. Shuningdek, kredit to'lovi mavjud. Kredit asosida foizlarni qo'shamiz va oyiga 2000 ga ega bo'lamiz. Bundan tashqari bu sxemada soliqlar, kommunal to'lovlar va boshqa xarajatlar bor bo'lib, ularning pullik qiymati shartli ravishda 500 ga teng. Ijaradan tushgan daromad 3 ming hamda sof daromad, ya'ni daromaddan kredit to'lovini va kommunal to'lovlarni ayiramiz va shunda 500 hosil bo'ladi. Demak, natija quyidagicha bo'ladi. 50 ming sarflagan holda biz 140 ming turdagi obyektni sotib oldik. Buning ustiga oyiga 500 doimiy daromad kelib turadi. Ya'ni bu oyiga 1% degani.
Bu oz bo'lib tuyulishi mumkin, chunki oyiga 2000 atrofida kredit to'lov qilgan holda biz 5 barobar ko'proq olardik. Lekin unday emas, chunki 2,5 mingga teng. Daromadni xarajatlarning to'liq miqdori 150 mingga bo'lishga to'g'ri kelardi va bu oyiga taxminan 17% ni tashkil qilardi. Ammo bizda bunday pul mablag'i bo'lmagan. Bo'lganda biz yaxshisi unga kreditga 3 ta shunga o'xshash obyekt olib, ularning hammasidan umumiy qilib oyiga 1.7% evaziga 2% ega bo'lardik. Bunday nisbatga erishish qiyin, lekin imkoni bor. Eng muhimi, bozor to'la bo'lgan ko'plab befoyda takliflarni bir chetga surib, ulardan o'ziga xos, eng yagonasini tanlash. Bunday taklif uy-joy ko'chmas mulki sektorida topilishi ehtimoldan uzoq. Birinchi navbatda ofis, savdo va omborxona maydonlarini ko'rib chiqish kerak. Sizning tanlovingizga ta'sir qiladigan bir qator omillar mavjud. Ular ushbu videoning asosiy mavzusi bo'lmaganligi sababli ularga to'xtalib o'tmaymiz. Do'stlar, sizga qaysi ko'chmas mulkka pulni tikish ko'proq foyda keltirish haqida bir ish qiziq bo'ladimi yoki yo'qmi? Izohlarda yozib qoldiring. Izohlar yetarlicha bo'lsa, men albatta bu mavzuga ko'proq e'tibor qarataman. Ko'rinib turibdiki, daromadning yakuniy raqamini obyektning narxi, rasmiylashtirish uchun xarajatlar, kredit stavkasi, birlamchi to'lov miqdori, soliqlar va kommunal xarajatlarni kamaytirish, shuningdek kredit muddati va ijara to'lovini oshirish yo'li bilan yaxshilash mumkin edi. Ushbu parametrlarning har birining ustida uni kerakli tomonga o'zgartirishga erishadigan darajada ishlash mumkin. Bu ham alohida va katta mavzu bo'lib hisoblanadi. Kredit bo'yicha to'lovlar tugaganida biz oyiga 2,5 ming daromadga ega bo'la olamiz, lekin bizning xarajatlarimiz 50 ming darajasida qoldi. Chunki qolgan hammasini bizning ijaramiz to'lab bo'ldi. Daromadimiz oyiga 5% ni tashkil qiladi. Ya'ni bu haqiqatan ham kreditlash muddati davomidagi nisbatan 5 karra ko'proq. Lekin eng qizig'i hali oldinda. Aytaylik, bizning 100 oyimizdan 50 tasi o'tdi. Kreditning 100 mingdan 50 ming to'landi. Aytaylik, obyektimizning bozordagi qiymati o'zgarmadi. Biz bankimizga taklif bilan kelamiz. Bizda har oyda 2,5 ming sof foyda keltiradigan 140 ming turadigan obyektimiz bor va biz sizga bundan 50 ming qarzmiz. Siz biz halol va vijdonli qarzdor ekanligimizni va kredit bo'yicha majburiyatlarni o'z vaqtida bajarishimizni ko'rib turibsiz. Keling, obyektimizni uning to'liq qiymatiga teng holda qayta kreditlaymiz. Siz bizga 140 ming kredit berasiz, undan biz 50 mingni qarzni to'lashga sarflaymiz va qolgan pulni bizga ijara haqini oyiga sof 4 minggacha ko'tarish hamda sotib olish uchun kreditni biz yana sizdan oladigan yangi obyektning birlamchi to'lovini qilish imkoniyatini beradigan obyektni qayta ta'mirlashga yo'naltiramiz. Bizning benuqson kredit tariximizni inobatga olgan holda biz sizdan yangi kreditning stavkasini pasaytirishni, uning muddatini esa oshirishni so'raymiz. Aqlli banklar bunday qarzdorlar haqida orzu qiladi va mantiq doirasida ularni qo'llab-quvvatlaydi. Aslida hozir kredit sektoridagi vaziyat biroz taranglashgan. Qarzdorlar banklarga ishonmaydi. Banklar qarzdorlarga. Har bir mamlakat ayyorliklarga borib faqat bir tomonlama afzalliklar foydasiga ish tutadi. Bunday muhitda ijobiy obro' qozonish ancha qiyinroq, lekin qiyin degani imkoni yo'q degani emas. Shuning uchun Kiyosakining sxemasini amalga oshirishga oldindan astoydil tayyorgarlik ko'rish kerak. Bu ijobiy kredit tarixiga ega bo'lish, ko'chmas mulk obyektini baholashni va tanlashni o'rganish, biznes rejalarini real biznes bo'yicha tuzishni va hisoblashni o'rganish, kreditlashning turli yo'nalishlarida bank ishining prinsiplarini o'rganib chiqish, o'sha ko'chmas mulk sektorida ijara bilan vaziyatni o'rganish, xonadonni sotib olish va yana mumaygina daromad topish degani. Tushunganingizdek, buning iloji bor. Eng muhimi qo'rqmaslik va katta foyda uchun kichkina tavakkalchiliklarga borish. Axir ko'chmas mulk bu bizning boyliklarimizni uzoq muddatli istiqbolda belgilaydigan aktivlardan biri. Shu sababli unga tegishli tarzda yondashish kerak. Matnni Jasur Rahmon o'qidi. Nurli media mahsuloti. Bizdan uzoqlashmang.